Siz go'sht mahsulotlarini sotib olganingizda hushyor bo'lishingiz kerak. Sababi sifatsiz bo'lgan oziq-ovqat inson sog'ligiga zarar. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari 700 kg sifatsiz go'sht mahsulotlarini aniqlashdi. Poytaxtimiz tumanlarida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi tomonidan maxsus reyd o'tkazildi. Toshkent shahar veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish bo'limi bilan hamkorlikda tashkil etilgan tadbirda dastlab kichik hajmdagi yuk mashinasi to'xtatilib tekshirildi. Bu jarayon avtomobil yukxonasidan 490 kg'dan ziyod veterinariya hujjatlarisiz kirib chiqishi noma'lum bo'lgan hayvon go'shti olib ketilayotganligi aniqlandi. Tungi tadbir davomida Toshkent shahriga kirib kelayotgan avtoulovlarni tekshirgan paytimizda 3ta avtoulovdan yirik shoxli mol go'shti borligi aniqlandi. Iste'molga yaroqli va yaroqsizligini aniqlashlik uchun Toshkent shahar veterinariya bosh boshqarmasiga olib kelindi. Hozir laboratoriya tahlillari natijalariga qaraganda ushbu go'sht mahsulotlari umuman iste'molga yaroqsizligini ko'rsatmoqda. Bu nima bilan? Albatta laboratoriya tekshiruvlari natijasida go'shtlar olingan hayvonlar tiriklik vaqtida og'ir kasalliklar bilan kasallanganliklari sababli so'yilgan. Bu go'shtlar umuman iste'mol uchun yaroqsiz. Oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligini ta'minlash maqsadida o'tkazilgan mazkur tadbir natijasida shu kuni jami 700 kg'dan ziyod sifatsiz go'sht va go'sht mahsulotlarining Toshkent shahriga kirib kelishiga yo'l qo'yilmadi. Iste'molga yaroqsiz go'shtlarni Toshkentga jo'natayotganlar aslida kimlar? Haydovchilarning o'zimi yoki ularning ortida yana kimdadir bormi? Eng qizig'i bunday jirkanch mahsulotning poytaxtdagi xaridori kim ekan? Haydovchilarning aytishicha, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida, Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahridan yuklab olganligi va bu yerda kelsa, telefon orqali ularni kutib olishligini aytishdi. Tahsil qilaman. Toshkent Qashqadaryoman. Odam tashimayman, shug'ullanaman, lekin litsenziya qilmaganman. Litsenziya ham yo'q. Go'shtdan mushtaq tahsil qilamiz shu. Kelishimizda endi go'sht bor dedi, sizdan Qarshi tengidan yuklashdi. Toshkentga borasan dedi, pulni beradi. İki marta afsusdamiz bundan, bunday bo'lishini hayolimga ham keltirmaganman. 270 kilolar bor, 250 kilolar. Men buni bunday bo'lishini bilganim yo'q, bilganimda ortmasdim. Men o'zim ham bo'lmaydi degani uchun ortdim. O'zi ortganimdan mingdan ming pushaymanman. Ayni vaqtda oziq-ovqat va go'sht mahsulotlarini tashish qoidalarini buzganligi uchun haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Mo'may daromad rinjida haromdan xazar qilmaydigan kimsalarning qolgan sheriklarini aniqlash va ularga nisbatan qonuniy chora ko'rish maqsadida esa tezkor tadbirlar olib borilmoqda.